Suriya nazorat o'tish nuqtalari va qochish yo'llariga to'la. Mana bu ozod Suriya armiyasi jangchilari sobiq xalifatdan qochib chiqish ko'rinayotgan islomiy davlat jangarlarini ovlashmoqda. Tinch aholi vakillari o'tirgan avtobusning ketishiga ruxsat berildi, ammo ko'pincha biz ularni suratga olib, ovozlarini yozamiz va keyin ularni mahalliy aholi vakillariga yuboramiz. Agar IŞİD a'zosi bo'lmasa, qo'yib yuboramiz. Xorijiylar bu yerda alohida shubha uyg'otishadi. Mana bu bolakay bor yo'g'i 13 yoshda, ammo uyidan uzoqda ancha yashab qo'ygan. U Saudiya Arabistondanman va IŞİD'ga aloqam yo'q deydi, ammo baribir so'roq qilish uchun olib ketiladi. Bu yer Yevropadan ancha uzoq tuyulishi mumkin, ammo aslida IŞİD jangchilari Yevropaga kirishdan avval tekshiriladigan eng so'nggi nazorat nuqtalaridan. Oxirgi oylarda mingdan ortiq IŞİD jangchilari mana shu nazorat nuqtasida to'xtatib qolingan. Ba'zilari oddiy jangchi, boshqalari esa katta qo'mondon. Ko'pchiligi hanuz qochuvda va faqat Suriyada o'tirishgani yo'q. Biz bir necha oydan buyon IŞİD jangchilarining Suriyadan chiqish yo'llarini ta'qib qilamiz. Ko'pchiligi Suriyaning o'zida emin erkin yurishibdi. Ayrimlari jangohlardan qochgan. Yana ba'zilar esa allaqachon Turkiyada. It's 1 AM on the streets of Istanbul. Istanbulda tungi soat 1. Aksil terror politsiyasi ishchilar yashiringan uylarga reyd o'tkazmoqda. Mana bu mahalla suriyalik va boshqa xorijiylar bilan to'la. Suriyaga ko'plab jangchilarni o'tkazib qo'yishda ayblangan Turkiyaning o'zi hozirda oqim ortga qaytayotganini aytmoqda. Maxsus kuchlar jangovar holatda. Ular gumondor qurollangan yoki xudkush hujumchi kamarini taqqan bo'lishi mumkin degan xavotirdalar. Ichkarida ayollar va bolalar bor. Politsiya eshikni buzib kirishga hozir, ammo nihoyat eshik ochiladi. Qo'lga olingan shaxs o'zbek. U Suriyada IŞİD saflarida jang qilganlikda ayblanadi. Bu Turkiyaning Izmir shahri. Urushdan qochayotgan suriyalik tinch aholi vakillari. Bugun bu yerda jangchilar yo'q, ammo odam qochoqchilarining aytishlaricha IŞİD bu yo'ldan doimo foydalanib kelgan. Mana bu tasvirlar o'tgan oy olingan chechen va boshqa xorijiy jangchilar Turkiyaga o'tishmoqda. Britaniya va boshqa davlatlar jangarilarning o'z hududlariga qaytishini istashmaydi. Ammo Suriya mojarosi davom etarkan islomiy davlat jangchilari Yevropaga qaytish fikrida qat'iy.